Hurmatli Prezidentimizning 2024-yil Buxoro viloyatiga tashriflaridan keyin G'ijduvon aholisi yillar davomida orzu qilgan inshoot qurilishiga ruxsat berildi. Mana hozir shu inshoot jadal sur'atlarda davom etadi. Bu jahon standartlariga mos keladigan inshoot bo'ladi. Shubhasiz bu inson qadr-tamoyining yorqin ifodasidir. Hurmatli Prezidentimizni tibbiyot sohasini to'liq transformatsiya qilish borasida bergan takliflari natijasida respublikadagi 15 ta tuman tanlab olindi. Bu tumanlar ichida G'ijduvon tumani borligi biz uchun ham katta mas'uliyat yukladi. G'ijduvon tumanida birinchi hamda ikkinchi tipdagi 31 ta oilaviy poliklinika tashkil etildi va barcha oila poliklinikalar joriy hamda mukammal ta'mirlandi. Jihozlar bilan ta'minlandi, kompyuter bilan ta'minlandi. Shu bilan birgalikda nogironligi bor shaxslar uchun qulaylik yaratish maqsadida barcha oilaviy poliklinikalar, barcha kasalxonalarda panduslar o'rnatildi. Mazkur tashabbus natijasida tumanda tibbiy xizmat ko'rsatish sifati va samaradorligi sezilarli darajada oshdi.